Assalomu alaykum, bizani kuzatuvchilar, bizani ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib boruvchi hurmatli obunachilarimiz. Hozirgi vaqtda Shovot buyum bozoriga keldik. Bu yerda aksiya bo'lib turibdi ekan, ya'ni Talant brend do'kon ochildi buyum bozorida ichidan. Hozir bugun ochildi, bugun уже aksiya boshlanibdi. Har bir narsa 89 ming so'm ekan. Hozir iloji boricha 89 ming so'm bo'lgandan keyin xalqqa ko'rsatish kerak. Xalq baribir yaxshi narsani arzon bahoda sotib olishi kerak. Ya'ni foydamiz deyishi kerak shu xalqqa, shu kanalda yurgizib turganimizdan keyin. Demak, do'stlar, bu buyum bozorini hozir keladigan bo'lsak, mana Talant brend do'koni eshigi to'g'rida mana ko'rsatib turganingizdek. Endi bu yerda do'konlar, bilasizlar, hali hech qaysi nomeri yo otlari aniq bir belgilanmagan. Xudo shuning uchun sizlarga ko'rsatib o'tgan bo'lsam, bunda apteka bor, ana shu buyum bozoriga kirib kelgandan keyin apteka bor, aptekada qo'yibdi. Shuni to'g'ri yo'lni bu yoqda ro'parasida. Aptekani ro'parasida, yo'lni bu tarafida yonida go'sht do'konlar bor, yana suvchilar o'tiradi, yana kelaverasizlar. Hozir giramizdan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Har bir narsa 89 ming so'mdan ekan. Qani, keladi, qani. Yur. Mana. Mana. Girish pota kelamiz 89 ming so'm. Endi shu topichkalarni ko'rishingiz mumkin. Bu topichkalarimiz mana do'stlar, hammasi Xitoy original narsalar ko'rishingiz mumkin. Tovari hazzatib kiyasan, mana hazzatib buklab, qiyshaytirib, yonpoytirib kiyasan, hech yetmaydi. 89 ming so'm, boshqa yerda bu pulga topa olmaysizlar. 89 ming so'm. Yana ham topichkani qaranglar, videoni qarang. 89 ming so'm yana. Yana. Tikilishini, uni sifatini yaxshilab e'tibor qarating. 89 ming so'm. Yana 89 ming so'm. Уже 89 ming, любой narsa 89 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin bo'lgan go'ynaklarni qaranglar. 89 ming so'm, tovarni qaranglar, mana tovarni qarasang ham mana ajoyib, yana. Yana 89 ming so'm. Yana. Yana. Турецкий, турецкий Xitoyning originallari 89 ming so'm. Yana. Keladigan bo'lsangizlar, futbolkalar mana 89 ming so'm. Do ekan bu? Futbolkalar 89 ming so'm. Mana go'ynaklar mana 89, hammasi 89, hammasi 89 yana. Mana 89 ming so'm. Dvoykalar yana 89 ming so'm. Aksiya faqat vaqtincha chegaralangan, hamisha bo'la olmaydi. Olib qaranglar, mana cholg'ularni qaranglar, hammasi 89 ming so'mdan olishingiz mumkin. Mana kavshlarni ham любой ini tanlab olamiz, 89 ming so'm yana. Mana любой, mana. Mana go'ynak yana 89 ming so'm go'ynaklar yana. Yana shu go'ynaklardan 89 ming so'm topolmaysan. Yana shu ko'rishingiz mumkin. Yana, hurmatli do'stlar, aksiya xudo xolasa boshlandi. Bizning ijtimoiy tarmoqda ko'ruvchilar. Demak, hozirdan boshlanglar. Lekin kech qolasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, videoga like bosinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishguncha.